56 oltinchi qism 22 ikkinchi sabab sajda o'rniga qarash rivoyat qilinishicha rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozda boshlarini egib ko'zlarini yerga qaratib turardilar u zot sallallohu alayhi vasallam kabaga kirganlarida to qullaricha ko'zlari sajda o'rnidan nariga o'tmagan an anasin radhiyallohu anhu qol لي رسول الله الله صلى عليه وسلم يا qolali rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya anas anas roziyallohu ривоят rivoyat Расулуллоҳ соллаллоҳу алайҳи ва саллам менга: "Эй Анас, ko'zingni сажда қиладиган joyingga qarat деганлар. bayhaqiy ривоят қилган. Ибодат чоғида сажда ўрнига қараш ko'zning undan nariga o'tib ketmasligi xushuvga, kamtarlikka yaqindir agar yonga oldinga nazar tashlansa xayol bo'linadi fiqh kitoblarida keltirilishicha qiyomda turganda sajdagohga rukuda oyoqlar orasiga sajda paytida burun uchiga tashahhudda o'tirganda ko'krakka qarash mustahabdir عن عبد الله بن زبير رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا قعد في التشهد وضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى واشار بالسبابه لا يجاوز بصره اشارته رواه النسائي واحمد والبيهقي وسنده صحيح abdulloh ibn zubayr roziyallohu dan rivoyat qilinishicha rasululloh sallallohu alayhi vasallam tashahhudda o'tirganlarida chap qo'llarini chap tizzalariga qo'yardilar ko'rsatgich barmoqlari bilan ishora qilardilar nigohlari ishoralaridan o'tib ketmasdi nasoiy ahmad Bayhaqi rivoyat qilgan rivoyat sanadi sahih namozxon qadida o'tirganida nigohi ko'rsatkich barmog'idan nariga o'tib ketmasligi sunnatdir kishi tashahhudda ishora sabboba qilish bilan tavhidni ixlosni niyat qiladi hanafiy mazhabi ulamolaridan bo'lmish xalvoniyga ko'ra la ilaha illallohu deganda de, ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishora qilinadi illolloda tushiriladi bunda barmoqni ko'tarish inkor etish tushirish tasdiqlash ma'nosini bildiradi ibn raslon aytishicha bu bilan Allohning yakka yakkayu yagonaligi banda e'tiqodida so'zida harakatida jamlanadi gohida kishi ko'zini yumib namoz o'qisa hushu kuchaygandek ochsa namozdan chalg'igandek bo'ladi vaholanki ko'zni ochib namoz o'qish sunnatdir ko'zni yumish esa kishini ana shu sunnat savobidan mahrum etadi shuning uchun ulamolar namozda ko'zni yumishni makruh sanashgan lekin bir guruh ulamolar bunga ruxsat berishgan masalan ko'zni ochib turish xushuvga to'sqinlik qilsa qibla tarafda xayolni chalg'ituvchi narsalar bo'lsa ko'zni yumib namoz o'qishning hech qisi yo'q ammo ko'zni ochish xushuvga halal bermasa shuni afzal chunki bu sunnatga muvofiqdir Ziyovuddin rahimning namozda hushu kitobidan